Omega 3 biologik faol qo'shimcha, barcha organizm uchun kerakli mahsulot. Birinchi navbatda qonni zo'r suyultirib beradi, qon tomir devoridagi tromblarni eritadi, bosh miyada qon aylanishini yaxshilaydi, ko'zni o'tkirligini yaxshilaydi, organizmni yoshartiradi, teridagi ajinlarni tekislaydi, yana yurak faoliyatini yaxshilaydi, organizm uchun kerakli bo'lgan baliq yog'i va E vitamini bilan tanamizni to'yintiradi. Bu judayam kerakli mahsulot hisoblanadi. Xotirani kuchaytirib, diqqatni to'plashga yordam beradi. Mana shunaqangi shu kabi organizm uchun kerakli mahsulotlarni o'zingiz uchun xarid qilishingizni tavsiya etaman. Ichki narxida qanday qilib olish kerakligini murojaat qiling, o'rgataman.